Millat dasturiga navbatdagi murojaat Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani G'alaba mahalla fuqarolar yig'inidan kelib tushdi. Murojaatchilar aynan shu maktab ta'mirlash ishlari uzoqqa cho'zilganligi hamda maktabda o'quvchi bolakaylar onlayn ta'limga o'tganligi bu esa noqulayliklar tug'dirayotganligini aytishmoqda. Biz ushbu masala bo'yicha mas'ulga bordik, ammo muammolarni aytib aloqaga chiqqan fuqarolar bizga negadir intervyu berishni istashmadi. Bu holat bo'yicha maktab direktori quyidagicha fikrda. O'quvchilarimizni o'qish, ta'lim olishlari bo'yicha hech qanaqangi muammolar bo'lmagan. Maktabimiz bahonasi o'sha maktabimiz ta'miri bitmadi degan bahonada asosiy boshqa bir o'zligisini mahallaligisidagi yoki ko'chaligisidagi masalaligisi bo'yicha chaqirilib, hozir ko'rganingizdek boshqa muammoga o'tib ketishdi bular. Maktabimizni hamma ta'mirlash ishlari deyarli yakuniga yetdi. Mebellarimizni joylab, o'quvchilarimizni mana yangi yana shinam maktabimizda o'quv jarayonlarini tashkil qilamiz. Rostdan ham ushbu maktab xonalari deyarli o'quv jarayonlarga tayyor. Bu yerga o'quv jarayonida kerak bo'ladigan stol va stullar kirsa bas. Fuqarolarni bizga taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu maktabda ta'lim oluvchi o'quvchilar 2 oydan buyon onlayn tizimda tahsil olishayotgan ekan. Bolakaylarning ota-onalari onlayn ta'lim o'qish sifatini tushishiga sabab bo'layotganligini aytishmoqda. Bu gaplar qanchalik to'g'ri ekanligini hamda ta'mirlash ishlari qachon tugashini bilish maqsadida yana maktab direktoriga yuzlandik. Maktabimiz 21-22 o'quv yilini to'liq tugatib, iyul oylarida ta'mirlash ishlari boshlandi maktabimizda. Kapital rekonstruksiya ishlari boshlanib, hozirgi kunda shu Yangiyo'l tumanidagi 15-chi maktabimizni ta'mirlash ishlari yakunlanib, shu kunlarda mana shu 3-4 kun ichida maktabimiz o'quv jarayonini boshlashga tayyor turibdi. Bu uchun hamma tayyorgarlik, sharoitlar, mebellar hammasi joyida. Bir chorak davomidagi o'quvchilarimizni o'qish masalasi shu yonimizdagi bitta, ikkita maktabda olib borildi. Avtobuslar ta'minlab berdilar. Yo'l masalasi xavfsizligini ta'minlab berdilar. Bir ota-onalarimiz bilan hech qanaqangidir murojaatlar yoki boshqa shu kungacha hech qanaqa murojaatlar kelib tushmadi bizga. Maktab rahbarining bu gaplarini eshitib, fuqarolar rostdan ham muammodan qiynalayotganliklarga shubhalandik va biz murojaat qilgan fuqarolardan biri bilan telefon orqali aloqaga chiqdik. Uni esa bu holatga bahonasi quyidagicha bo'ldi. Shu anaqa qilamiz, gapiramiz deyishdi, maktab olib chiqamiz deb mana qancha ota-onalarni chaqiruvdik, kelishmadi ham, kelib boramiz deyishdi, gapirishmadi ham, bilmayman nimaga. Maktab masalasi bilan bizni manzillarga chaqirgan fuqarolar biz kelganimizdan so'ng o'zlarini boshqa muammolarni aytib ketishdi. Ochig'i aholi nima uchun va nima maqsadda bizga murojaat qilishganligi qorong'uligicha qoldi. Ammo shunisi ma'lumki, yo'q joydan muammo hamda uni yechimini topishga ketgan vaqtimizda kimningdir dardini yengillashtirishimiz mumkin edi.